assalomu alaykum aziz tomoshabin kanalimizda yangi bo'lsangiz kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang biz chiqargan videolarni birinchilardan bo'lib ko'rasiz video ostiga bir dona like tugmasini bosib qo'yishni unutmang dollar kursi ko'tarildi markaziy bank 14 dekabr xorijiy valyuta so'mga nisbatan rasmiy kursini e'lon qildi unga ko'ra bir aqsh dollari 11285 so'mga teng bo'lganligi aytilmoqda yevro rublga nisbatan esa ozgincha yana pasaydi kanalimizda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yishni unutmang biz chiqargan videolarni birinchilardan bo'lib ko'rasiz komentariyada izohlaringizni kutib qolaman marhamat